Alo. Ha, oyijon, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Ishlarim ko'p, oyijon, shuning uchun sizga telefon ham qilolganim yo'q. Hozir ham bozorda edim. Ha, keyin telefon qilaman uyga borib. Qulupnay chiqibdi bozorga. Nabiralaringiz qulupnay olib keling degandi. Qulupnaylaringiz qancha? Kelib qoling, 25 ming so'mdan qulupnaylar. Keling. Ha, mayli oyijon, uyga borib telefon qilaman o'zim sizga. Hay, sog' bo'ling. O'lchaymi singlim? Bir qiziq, shu qarigan ekan odam shunaqa bo'lib qolar ekan. Uyga borib telefon qilaman desam ham qo'ymaydi-ya telefonni. O'lchaymi singlim? Qarang, menga 2 kilo bering. Yangi uzilgan. Assalomu alaykum. Opa, qulupnaylaringiz qanchadan? Keling aka, 25 ming so'mdan bo'ldi. Buncha qimmat. Ertalab uzilgan. Yaxshi. Ha, mayli, 1 kilo bering. Keliningiz yegisi kelgan. Assalomu alaykum. Keling aka. Opa, qulupnay nechi pul? 25 mingdan bo'ldi aka. O'lchaymi, olasizmi? Qimmat aytyaptilar. Opa, 5 ming so'mlik o'lchab berib bilasizmi? Uka, olganga yarasha 1 kilo oladi, 2 kilo oladi. Erkak kishi ham 5 ming so'mlik. Endi grammlab o'lchab o'tiramanmi sizga? Ko'proq oling-da endi. Opa, onam og'ir betob edilar. Necha kundan beri tuz totganlari yo'q. Bugun ko'zlarini ochib qulupnay yeyman bolam deganlariga dunyolarga sig'may ketdim. Agar jannatdan meva olib kel desalar, jannatga ham borishga tayyor edim opa. Iloji bo'lsa shu 5 minglik o'lchab bering. Bozorga chiqibdi qulpinay, yetkazdi xudodan aylanay, ilinib ilinib olvolay, onamni ko'rgani boraman. Ishlarim yo'limni to'ssa ham, poyimda tikanlar o'ssa ham, bir dasta gul olib bo'lsa ham, onamni ko'rgani boraman. Ukajon, pulingiz kerak emas. Onajoningiz duo qilsalar, sizdan rozi bo'lsalar bo'ldi. Olavering ukajon. Olavering. Yo'q. Siz ko'zimizni ochdingiz ukajon. Rahmat opa, rahmat sizga. Onam, onam, jon onam. Onam, onam. Oq bulutday ko'nglim oppog'im onam. Alo? Oyijon? Ha, men. Rejalarim o'zgarib qoldi. Qulupnay olyapman. Hozir nabiralaringizni olib, sizni ko'rgani boraman. Ha, ha, boraman, boraman, oyijon. Alo, xotin. Zerikdingmi? Qani tayyorgarligingni ko'r. Qulupnay olyapman, onamni ko'rgani boramiz. Molu davlatni topgaysan, ota onang topilmaydi. Keyin bunday noyob gavhar durdonang topilmaydi. Sening mehring ular ko'ngil to'rida saqlagaylar kim? Ulardan boshqa birovdan bu koshonang topilmaydi. Molu davlatni topgaysan, ota onang topilmaydi. Keyin bunday noyob gavhar durdonang topilmaydi. Hayal qilsang kutib ostonani teshkay ular ko'zi. Ular Ular ketganda bu yangliq Zorostonang topilmaydi. Unutma avvalo ota-onang holini so'rmoqning, judo bo'lgach o'zing yoqlashga bahonang topilmaydi. Molu davlatni topgaysan, ota onang topilmaydi. Keyin bunday noyob gavhar durdonang topilmaydi. Keyin bunday noyob gavhar durdonang topilmaydi.